Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli körmeler. İstiklal gündelik haberler programımızı görüşenlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertifindeki en muhim haberlerine huzuruna sunumuz. Kınav istiklalar ekranımız olsun. Xitay Şarkı Türkistan arkalık çet el sodisini kengeytmekte. Xitay Şarkı Türkistan'ın Alatau Çigra İğızı arkalık çet elgi mal eksport kılışını küçeytken bulup, bu yıl Alatau Çigra İğızı'dan ötken Xitay Avrupa nöbetçi poyizi 10 min kıtımdan aşkan. Xitay Teşviqat Organı Tanrıdağ Doğru'nun ikincisinde bir haber kılışça, Xitay Tümüryolu Ürümçi İdarisi Guruhi Çeklik Şirketi 20. Ağustos'ta bu yıl Şarkı Türkistan'ın Korgas Alatau Tümüryol Çigra İğızı arkalık katnığan Xitay Avrupa Otur Asya nöbetçi poyizi 10037 kıtım bulup, buldurka okşaş mezgildikiden 9% eşip, buldurkadan 20 gün burun 10000 kıtımdan aşkallıkını ilan kılgan. Xitay Şarkı Türkistan'ın türlük tabii baylıkını bulantılan kılıç salmıkını aşırgandın sırt, Şarkı Türkistan'ın muhim çet el import iğızı kılgan. Xitay Avrupa nöbetçi poyizi Şarkı Türkistan'ın Xitay'ın halkara kesip zincirini terakki kıldırışta, şunlıkla Xitay iktisadı da barğansırı muhim rol aladığan rayonga aylandırgan. Xitay Teşviqat Organları Xitay Avrupa nöbetçi poyizinin daimli katnaş, tuş miqdari köp buluş, bihader, ravan katnaş qatarlıq əvzellikleri bilen Xitay işçi sırtıdaki xeyridarlarının yaxtırışıqı erişkenlikini dava kılgan. Məlum buluşca, hazırgıçı Şarkı Türkistan'ın Alatau Tümüryol Çigra İğızı arqalıq qatnaydıgan Xitay Avrupa nöbetçi poyiz liniyesi cəmi 120-ge yetken bulup, Kazakistan, Özbekistan, Angeliya qatarlıq 21 dövlətge tutuşidigan. Күзәткүчләр Хытай икътисадының якынкы елларда көрнәрлек чекингәнлекене, Шарқ Түркистанда ирқий кыргынчылык җинаяты садыр кылып аткан Хытайның Шарқ Түркистанның географик әвзәллегеннән файдаланып, Хытайның чат әлеге караткан чыгыш эгызы кылганлыгын, халыкара базарга юлга чыккан поездларның санын хәбәр кылышы аркылы Шарқ Түркистанның тиниш тараккый кылдырылып атканлыгында сахты көрниш белән халыкара җәмгыятьне алдашка урынып атканлыгын белдерүшмәктә. Uyghur kickboks mahiri Türkiye'de ötküzülgen müsabıqada çempion boldi. Uyghur kickboks mahiri Abdusamad Tavakkul 1-nji sentabr Türkiye'nin Isparta şehri İğirdir rayonluq hükümet tarafından teşkillengen Kespi kickboks çempionlar keçisi müsabıqasida raqibini yuqori üstünlük bilen yeñip çempion boldi. Ma'lum bo'lishicha, musobaqaga Turkiya, Azerbayjon, Turkmaniston, Qozog'iston va Afg'oniston qatorliq davlatlardan kelgan kasbiy kickboks mahirlari qatnashgan. Musobaqa 3 maydon davom qilgan bo'lib, musobaqa jarayonida Abdusamad Tavakkul fursat tepib raqibining ojiz nuqtasiga hujum qilish, salmoqlik bilan mudofiyalanish, raqibining putiga zarba berish qatorliq taktikalar bilan ustunlikka erishgan. Natijada 3 yil maydonda ustunlikka erishib, chempionlik kamarini qo'lga keltirgan. Abdusamad Tavakkulning musobaqa maydoniga chiqqan hamda chempionlik kamari olgan muhim paytlarda Sharqi Turkiston bayrog'ini ko'tarib, Uyg'ur do'ppisi kiyib chiqishi tomoshabinlarning diqqatini tortgan. Musobaqa jarayonida Antaliyadan maxsus Abdusamad Tavakkulni qo'llash uchun kelgan Sharqi Turkiston Uyg'ur xalq jamiyatining raisi Zokirjon Osmanov Ig'irdir hukumatı boshlig'i Mustafa Özer apandiga Uyg'ur do'ppisi va Sharqi Turkiston bayrog'ini taqdim qilgan. Bu vaqtda Istanbulda yashayotgan Abdusamad Tavakkulning dadisi Ubul Tavakkul apandi ziyoratimizni qabul qildi. Uning aytishicha Abdusamad Tavakkul 9 yoshdan boshlab kickboks mashq qilishga boshlagan bo'lib, shundan buyon cheniqishni izchil davomlashtirib kelgan. U bu qatimqi musobaqadan ilgari 1 oy qattiq tayyorlik qilgan. Ubul Tavakkul apandi o'g'lining kickboks orqali Uyg'urlarni Sharq Turkistonning xalqaroga tunishtirish g'oyasini qo'llash uchun Istanbulning Safaköy rayonida kickboks cheniqish zali bergan. Nöbette çoğun küçük 20 nöper Uyghur ösmür kickboks türüde çeniqişki başlayan bulup, Abdusamad Tavakkul'nun ilgirki kickboks meşgavili Sabahattin Qaş Efendi hemkarlaşıp Uyghur perzentlerini meşg kıldırmaqtıken. Putin, Xitay, Brazilya yaki Hindistan, Ukrayna tinişlik söhbütüde kiliştürgücü bulalaydı, dedi. Rusiya prezidenti Vladimir Putin Xitay, Braziliya yoki Hindistonning Ukraina tinchlik sohbatida kelishtirgichi bo'la oladiganligini bildirdi.
Amerika vazının xabar qilishicha Rusya prezidenti Vladimir Putin 5 sentabr Rusiyaning Yiroq sharqidagi Vladivostokda o'tkazilgan iqtisod munibirida qaysi davlatlarning Ukraina tinchlik suhbatida murosachi bo'la oladiganligi to'g'risidagi savolga javob berib, Xitoy, Braziliya yoki Hindistonni samimiy yarashtiruvchi deb qaraydiganligini, ularning kelgusida Ukrainadagi urushni oxirlashtirish tinchlik suhbatida rolini joriy qildirishi bo'ladiganligini aytgan. Putin bu haqda oldi bilan Xitoy, Braziliya va Hindiston. Men sheriklarim bilan aloqalashyapman. Bizning o'zaro ishindiganligimizga ishonchim bor degan. U yana agar Ukraina suhbatlashishni umid qilsa, men shunday qila olaman deganlarni ilova qilgan. Bildirilishicha Putin ilgari Ukraina faqat Shimoliy Atlantik Ahdi tashkilotiga qo'shilishdan voz kechib, Rossiya askarlari qisman ishg'ol qilgan Ukrainaning 4 shtatidagi territoriyadan voz kechgandala, Rossiya bilan Ukrainaning sulhi to'g'risida suhbatlasha oladiganligini ta'kidlagan. Ammo u payshanba kundagi so'zida Rossiya-Ukraina urushi boshlanib, uzun o'tmay Istanbulda hosil qilingan, ammo amaliyalashtirilmagan dastlabki kelishimning kelgusi suhbatda asos qilinishi mumkinligini aytgan. Xabarda qayd qilinishicha, Ukraina Rossiyani qo'llaydigan bir qism davlatlarni o'z ichiga olgan murassa ittifoqi qurib, Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy o'tirg'i qo'ygan 10 moddalik tinchlik planini ilgari surib, Moskvaning Ukrainaga qaratgan 2,5 yillik tajovuzchilik urushini oxirlashtirishini umid qiladi ekan. Xalqaro kechirim tashkiloti Isroilning urush jinoyati uchun tekshirilishi kerakligini bildirdi. Xalqaro kechirim tashkiloti Isroilning G'azzaning sharq chegarasi rayonidagi dehqonchilik maydonlari va puxralarining binolarini qonunsiz vayron qilganligini, shuning bu buzg'unchiliklarning urush jinoyati bo'yicha tekshirilishi kerakligini bildirdi. Xalqaro kechirim tashkiloti tomonidan e'lon qilingan yozma bayonotda yangi tekshirishga asosan Isroiliya armiyasining ishg'oliyat ostidagi G'azza rayonining sharqiy qismini bo'ylab Buffer rayonini ko'rinarli kengaytirish harakatining qasddan yo'qotish va kollektiv jazolash nishon qilingan urush jinoyati doirasida tekshirilishi kerakligi o'tirg'i qo'yildi. Bayonotda xalqaro kechirim tashkiloti krizis dalil isbotlari tajribaxonasining 2023 yili 10 oydan 2024 yili 5 oygacha bo'lgan oraliqda Isroiliya askarlari ijtimoiy aloqa to'rida hamrohligan sun'iy hamroh suratlari va sillarini analiz qilganligi G'azzaning sharq chegarasi bo'yidagi yangi bo'shatilgan yerlarning kengligining taxminan 1.8 kilometrgacha keladiganligi qayd qilindi. Bayonotda ba'zi videolarda Isroiliya askarlari binolar chekilayotganda xotira suratga tushganligi yoki tabriklayotganligining ko'rildiganligi eskertilgan bo'lib, Isroiliya armiyasining topi ittirish mashinalari va qo'lda yasalgan portlatqich to'rlarni ishlatib, dehqonchilik maydonlari va puxralarning binolarini qonunsiz vayron qilganligi, uy makonlar, maktablar va jamoalarni o'z ichiga olgan barliq mahallalarni tuzlayotganligi ta'kidlandi. Afg'oniston-Pokiston chegarasida to'qunish yuz berdi. Afganistan bilan Pakistan chegarasida ikki davlatning davlat xavfsizlik kuchlari o'rtasida to'qunish yuz berdi. Afganistan taratqolarining xabar qilishicha, Xost viloyatining Mondozay nahisidagi ikki davlat chegarasida Pokiston-Afg'oniston davlat xavfsizlik kuchlari o'rtasida 4 sentabr shu joy vaqti soat 19 atrofida to'qunish yuz bergan. To'qunish Afg'oniston davlat xavfsizlik kuchlarining chegara rayonida kontrol nuqtasi barpo qilishi sababidan yuz bergan. To'qunishda ig'ir tipdagi qurol-yarog'lar ishlatilgan. Afg'oniston hukumati bu masala to'g'risida texa bayonot e'lon qilmagan, ammo ijtimoiy taratqolardagi uchurlarda taraflar o'rtasida qattiq to'qunishlarning yuz berganligi ilgari surilgan. Hurmatli ko'rmanlar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.